Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Bizni kanalimizda kuzatib borayotgan aziz yurtdoshlar, aziz musofir yurtda yurgan dindoshlarimiz. Jonlari sog' bo'lsin, poddershkalar uchun katta rahmat, hammalaridan Alloh rozi bo'lsin. Bugun mana shu siz kutgan ish, mana shu siz kommentariyaga yozib qoldirgan ish inshaalloh mana bugun bizni kanalda chiqadi inshaalloh. Qanaqa ish degan vatandoshlarimiz O'zbekistondan, Tojikistondan, Qirg'izistondan, Turkmanistondan kelaman degan vatandoshlarimiz xot erkak, xot ayol, xot семейный paralar uchun inshaalloh juda bir qulay ish chiqardik. Ishimiz Sankt-Peterburg metro Parnasda bo'ladi ekan. İşimiz мясо kombinat, kolbasniy izdelya, shu go'shtdan tayyorlayotgan xilma-xil mana shunaqa kolbasa, boshqa turlardagi mana shunaqa zavoddan chiqaryapmiz. İşimiz aytib o'tgandek мясо kombinatda bo'ladi. Bu yerga ham erkak, ham ayol, ham семейный paralarda ishga taklif qiladi. Men o'ylaymanki, mana shuni bosasizlar, qapillatib, like yorilib, kommentariya tushib ketadi akalar. Jonlari sog' bo'lsin. Ishimiz 18 yoshdan to 45 yoshgacha bo'ladi. Oyligiga aytib o'taman akalar, 3,5 ming rubldan boshlab to 4 ming rublgacha to'lanadi. Buni akalar kam deb o'ylashlaringiz mumkin akalar, lekin bu kam emas. Qo'shingizlar 3,5 mingdan to 4 ming rubl smenasi, 12 soat ish vaqti, 1 soat перерыв obedi bor akalar. Uni ichida besplatno narsalari qarangizlar. Patentni 8 ming rubl to'lovi tekin, registratsiya tekin, yotoq joy tekin akalar, trudовой договор tekin, проездной tekin akalar. Проездной karta sizlar uchun tekin bo'ladi. Mana bunda qanday bo'ldi akalar? Kommentariyaga tez yozingizlar, qanaqa ish akalar. Men o'ylaymanki, inshaalloh bu zo'r ish deb. Aytib o'tgandek akalar, bemalol ishlayman degan vatandoshlarimiz pastda nomerdan Nazakot opaning nomerini qo'yaman. Aloqaga chiqasiz. Siz O'zbekistondanmi, Tojikistondan, Qirg'izistondan siraza biletni olasiz, rasmini WhatsAppiga tashlaysizlar. Inshaalloh sizlar u yerga borgandan keyin ham qayerga boraman, kim kutib oladi deb o'tirmaysizlar akalar. To'g'ri sizlarni общежитиyaga olib borib joylashtiradi. Patentingizga pul yordam beradi akalar, opalar. Borgan odam ham patentga pul qayerdan topaman, uydan jo'natish kerakmi yo bir yori do'stdan olish kerakmi deb birovni oldida bo'yinlaringizni ham xam qilib o'tirmaysizlar. Patentga ham pul yordam beradi va patent pulingizni oyligingizdan qaytarib qoladi akalar. Jonlaringiz sog' bo'lsin, hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin inshaalloh. Ishni, skladni ichini rasmlarini qo'yib o'taman, bemalol ko'rishlaringiz mumkin inshaalloh. Ishlayman degan vatandoshlar tezda telefon qilasizlar, joylar juda chegaralangan, borib ishlashlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Yana kelgusi videorolikda ko'rishguncha, lekin like'ni, kommentariyani bosingki, mana shu ish beruvchi ko'rsin, qanaqa poddershka musofirlar, o'zimizda musulmonlar qanaqa poddershka qiladi. Jonlari sog' bo'lsin. Rahmat e'tiborlar uchun.